Assalomu alaykum. Bugungi uchrashuv intervyu Ulug'bek Yaxshiyev bilan. Ular ham ustozim. Bugungi suhbatlarimiz falsafa mushohadalar haqida bo'ladi va albatta ularning yutuqlari bilan. Rahmat, bugün vaqt topib kelganingizga, mana do'stimiz bilan kelibsiz birga. Buning uchun juda ham cheksiz minnatdorchilik bildiraman, chunki sizlarning vaqtingiz juda ham tig'iz. Bugungi suhbatdoshimiz Ulug'bek Yaxshiyev. Janubiy Koreyada 15 yildan beri Inha universitetida faoliyat yuritadilar, fizika matematika fanlari doktori. Bugungi yoqlagan dissertatsiyalaringizdan, doktorskiylaringiz bilan sizni tabriklamoqchiman. Bugungi savollar rahmat. Lekin bugungi savollarim unaqa fan, filosofiyalar haqida emas, oddiy o'zimizni shu o'zbekona, jaydari savollar bo'ladi. Tayyormisiz? Albatta. Har qanaqa savol, qanaqa bo'lsa ham qatnaysa, baribir o'sha falsafa haqida. Xo'p, endi falsafa haqida baribir to'xtab qoldiz suhbatimiz. Falsafa o'zi nima? Kerakmi bu falsafa bizga? Albatta. Ma'lum bir jarayonda o'ziga xos dunyo qarash kerak. Inson dunyoga kelgandan keyin vaqt o'tib, qachondir vaqtda o'ylay boshlaydi. Nega bu dunyoga keldim? Nima uchun kerakman? Nimaga erishishim kerak? Oldinda turgan maqsadlar nima? Nimani foydasi bor? Nima zarar? Bu narsalarni anglab yetish uchun fikrlashga majbur bo'ladi. O'ziga yarasha xulosa chiqaradi. Shu dunyo qarash shakllanadi. Shu dunyo qarash insonni falsafiy qarashi deb atasa. Rahmat. Men mana shu 2 yildan beri sizni o'sha falsafiy qarashlar kanalingizga qattandir a'zo bo'lib qoldim. Sizni kuzatishni boshladim, lekin sizni fikr to'lqinlaringiz, fikrlaringiz, uzun katta postlaringiz xuddi neurografik liniyalarga o'xshagan, o'zingizga ham ko'p yozaman, murakkablashib ketadi va uni kalavasini topa olmay qolaman. Lekin qisqa kontentlaringizga doim javob yozishga harakat qilaman, chunki u meni qandaydir fikrlashga undaydi. Siz falsafiy qarashlarga, falsafiy mushohada qilishga nima sabab bo'lgan? O'zi tabiatdan shu sizda bormi yoki bir tajribalar bo'lganmi hayotingizda? Yana agar boshlagan joyimga qaytadigan bo'lsam, har bir inson fikrlashni boshlagandan keyin bu dunyo haqida qanaqadir tushunchaga ega bo'lmoqchi bo'lsa, albatta qator savollar bo'ladi. Shu savollar ustida o'ylash Xo'p, dunyoni anglashga falsafa yordam beradigan bo'lsa, siz bugungi yoshingizda, bugungi tajribangizda erishgan mana shu titul, statuslaringiz, chet eldagi faoliyatlaringizdan kelib chiqadigan bo'lsak, nimani angladingiz? Bu qanaqadir titul, statusga ega bo'lishlar, yoki mol-dunyo orttirish, yoki qanaqadir dunyoni ko'rib, inson o'zini yuqoriroq his qilish kerak emasligini anglayapti. Ular hammasi ikkinchi daraja. Birinchi daraja nima? Birinchi daraja narsa inson o'zini anglayapti. Shu hayotdan ko'ngil to'lib, shukr qilib, ertang kunga ishonch bilan yashasa, shu eng katta narsa. Inson qachon ko'ngil to'ladi? Inson odatda hech qachon ko'ngil to'lmaydi. Albatta inson doim ko'ngilni to'ldirishga harakat qiladi. Lekin ko'ngil to'lish hattoki faylasuf insonda ham, donishmandlarda ham ko'ngil to'lmaydigan joylar bo'ladi. Bu tabiiy proseslar, tabiiy jarayon. Endi inson nimadandir ba'zini qarasangiz, oddiygina, ozgina narsaga ko'ngil to'ladi. Ba'zida biroq shirin so'zga ko'ngil to'ladi. Ba'zida butun umr qaratilgan e'tiborga inson ko'ngil to'ladi. O'shaning uchun ko'ngil to'lish uchun inson o'z ustida ishlashi kerak. O'ziga e'tiborli bo'lish kerak. Harakatlarni kuzatish kerak. Agar o'sha
katta hareketlerini düzeltip gözü hakkında doğru kuraksa çıkarırsa kaçan kümle dolayı, kaçan kümle dolayı takili bağıştırır. Bu şey farkı enle bitiş, şu müşafada kılırsa özellikle kümle dolayı anladan şükür gibi yaşarsın, hakettin orada. Neçi yaştan adam anlaşsı başladı, kümle dolayı yaşı bağlı farkı? Her şey. Bolalikten başlayan bir hatta ki? Bolalikten insan ne için degan savollar paydo bo'lishi mumkin. O'sha yosh bolaning qochirmochka payti bo'ladi nima uchun? O'sha paytda bola qiziqish bilan hamma narsani bilgisi keladi. Shu paytda singdirilgan ba'zi bir qarashlar keyin bolani rivojlanishiga to'sqinlik qiladi. Inson qabul qilishga, atrof muhitni kuzatishga, atrof muhitni diqqat bilan kuzatib, undan to'g'ri xulosa chiqarishga malaka hosil qilish. Mana shu ko'nikma şu meleke insanda hayatta yüzeyen kentte yordam veriyor. Hop şu melekeni kim yolga koyardı? Ota-ona, ustaz? Elbette ota-ona, ustazlarda yan rol var. Siz muhur, şey melekat bulu yan muhur. Buna tarafındaki ortakları, ölüm ayan maskerleri, bayılada bir şerahat, hemen söyler tasar kıladı. Lekin, malum bir vakit geçir. İnçerek eğer insan yana ham rivojlanib o'zini topmoqchi bo'lsa, o'sha chegaralardan chiqib davom ettirish kerak. Shuncha harakat qilish kerak. Shuncha juda muhim narsa. Inson tushunmasa, kuzatishni bilmasa, o'sha kuzatgan, kuzatib to'plagan ma'lumotlaridan tegishli xulosa chiqarishni o'rganmasa, nima qilayotganligini, nima bo'layotganligini nimalar yuz berayotganini hozir hamma shu chegarani yechish kerak, hattoki shu neyrografikada ham sinyatiya yeching chegaralarni deydi. Lekin insonni har bittasini o'zini qadriyati bor, har bir o'zini millatiga xos g'ururi, odobi bor. Bu chegaralarni o'sha joylariga ahamiyat berilgan joyi bormi? Yo'q, umuman chegara deganda nimani tushunish kerak? Chegara deganda shu narsani tushunish kerakki, o'sha siz aytgan qadriyatlarni saqlash chegarasi. Ularni buzib qo'ymaslik chegarasini anglab yetish kerak. Inson rivojlanish uchun zarar tegmaydigan tobora ko'proq ko'proq anglab yetish uchun yoki rivojlanishga yo'naltiradigan inson bu dunyodan ko'ngli to'lib yashash uchun imkon beradigan boshqa birovga zarar yetkazmaydigan har qanday chegaralarni to'sib turgan chegaralarni olib tashlash uchun. Chegara deganda ba'zida chegarani saqlash kerak, ba'zida chegarani buzib o'tish kerak. Albatta savollar doim erkak va ayol munosabatlariga taqaladi. Chunki inson baribir bitta o'zi rivojlana olmaydi deyishadi. Er-xotin, yigit va qiz degan munosabatlar. Endi sizni mana shu munosabatlar haqida qanday fikringiz bor? O'zingizni tajribangizda qanday shunaqa to'qnashlar, savollar bo'lganki, siz bu haqda ham falsafiy mushohadalarda yozib boradigan postlaringizda bor. Shu haqda aniq faqat qisqa aytsangiz. Bu nima degani? Bu nima uchun kerak? Bu dunyoda hech bir narsa yakka yaratilmagan. Bu dunyoda hech bir narsa yakka yaratilmagan. Hammasini juft bor. Tanholik, yolg'izlik yaratganga xos bo'lgan qislat. Bandasini juft bo'lishi kerak. Agar bu dunyoda o'sha juft tushunchasi yo'q bo'lganda bu dunyo rivojlanmasdi ham. Allaqachon yo'q bo'lib ketgan bo'ladi. Bu tabiiy jarayon. Bunga quruqqina qaraydigan bo'lsangiz, bir tabiiy jarayon deb tushunishingiz mumkin. Yoki insonda hissiyotlari, ko'ngli, yoki o'zida hosil bo'ladigan qanaqadir chuqur anglashlari orqali yaqinlashadigan bo'lsa, bu judayam ajoyib takrorlanmas tajriba. Inson bu dunyoga tajriba orttirish uchun keladi. O'rganish uchun keladi. O'sha insonning tajribalaridan asosiy qismlaridan biri erkak va ayol o'rtasida munosabat. Bu yoshlikdan boshlanib qarilikkacha davom etadigan juda muhim bo'lgan o'sha munosabatlardan bittasi tajribalardan bittasi. Agar shu tajriba muvaffaqiyatli qilina olsa, inson bu dunyodan baxtli bo'lib yashadi. Shu tajriba ba'zi bir hollarda qanaqadir muvaffaqiyatsizliklarga olib keladi, tushunmovchiliklarga olib keladi. Shunda inson azob chekadi. Inson anglab yetishi kerak, tushunishi kerak.
Agar bir-birini tushunadigan insonlar o'zaro birga bo'lib qolsa, ularning hayoti ajoyib kechadi. Xo'p, endi hozir siz yana mana bayramimiz bo'lguncha ketar ekansiz, o'zingizni o'sha Koreya Incheon shahriga. Siz ish faoliyatingiz qachondan boshlanadi? Men ish faoliyatim odatda yoshlarga ta'lim berish o'sha sentyabr oyida boshlanib, dekabr oyida tugaydi. Bizdan O'zbekistondan bormi studentlar? Juda ham ko'p. Hozir meni bitta guruhimda deyarli 95% o'zbeklar tashkil etadi. Qanaqa rivojlanyapti hozirgi o'sha yoshlarimiz? Yaxshi. Yaxshimi? Til bilishi, o'sha xalqaro tajriba orttirishi, ilg'or davlatlardan o'qib o'rganib kelishlari albatta bir kuni kelib yurtimizga foydasi tegadi. Iqtisodiy masala bo'yicha ular endi baribir ajratish yo'q, hamma teng huquqli bo'lgani bilan o'ziga to'q xonadonni farzandlarimi yo oddiy o'zimizga o'xshagan? Har xili bor. Har xili bor. Farqchi ularda farqi bormi o'qiyotgan vaqtda? Endi albatta boylik insonga ozgina imkoniyat yaratadi. Xohlaymiz millionmi? Ko'proq o'qishga vaqt ajratishiga imkoniyat yaratadi. Lekin aytib bo'lish kerak, boylik boshqa tomondan o'ziga xos to'siqdir. Bu insonda rivojlanishdagi nima deydi, bu dunyo sinov dunyo deymiz. O'sha insonga berilgan boylik ham bir ma'lum bir sinovni anglatadi. Insonga hamma berilgani sinov. Hatto bilim ham, mehr muhabbat ham, tushunchalar ham hammasi insonning o'sha bu dunyodan sinovdan muvaffaqiyatli o'tish uchun inom qilingan narsalar yaratgan tomonidan. Siz shu kungacha muvaffaqiyatli o'tdim deb o'ylaysizmi? Men iloji boricha bunaqa yuqori muvaffaqiyatli natijalarga erishdim, shunga erishishim kerak deydigan jarayondan o'tib ketganman. Yoshligimda bo'lardi, nimalarnidir erishishim kerak deb oldimga katta maqsad qo'ygan paytlarim bo'lardi. Vaqt o'tishi bilan inson boriga qanoat qilishdi, sabr qilishdi, ishonishdi, kelajakka ishonch bilan qarashni o'rganishi kerak. Agar shunday qilmasa, inson qanaqadir ko'ngli to'lmagan. Sizni o'sha falsafiy mushohadada yozgan postlaringizdan tashqari o'zingizni o'sha izlanishlaringiz, yozgan o'sha doktorskiylaringiz, men juda hammasini tushunolmayman. Lekin sizni o'sha erkaklar shug'ullanadigan o'sha ruhiy rivoj yo'lida qaradigan aspekti deydimi? Hali etikoflik kunlar deydimi? Qanaqa nomlash mumkin? Hali tez yugurishingiz, tog'larga chiqishingiz. Bundan siz nima olasiz? Charchoqingiz chiqarish uchunmi yoki ruhiy rivoj olasizmi yoki sog'lik uchunmi? Inson ruhiy rivojlanishi uchun har qanaqa sharoit mos keladi. Taqqa chiqasizmi? Yoki uyda dam olasizmi? Yoki qanaqadir tinch holatda o'tirib, mushohada yuritasizmi? Aslida ko'chaga chiqolmay, haftalab uyda qolib ketasizmi? Yoki qanaqadir zarur bo'lgan mehnatni qilasizmi? Bularni hammasi insonni ruhiy rivojlanish uchun turtki bo'ladi. Bundan foydalana bilish kerak. Bu ruhiy rivojlanish uchun har qanday tajriba muhim. Har qanaqa sharoitdagi tajriba muhim. Inson ichki xotirjamlikni topsa, o'sha ichki xotirjamlik orqali kuzatishni o'rgansa, to'g'ri mulohaza chiqarib, to'g'ri mulohaza yuritib, to'g'ri xulosa chiqarishni o'rgansa, har qanaqa sharoitda insonni ichki hissiyotlari juda ham nima deydi, muvozanatlangan holda ajoyib bir xotirjam holda bo'ladi. Bu narsaga endi bu ko'nikma. Bu hammasi hayotiy ko'nikma. Bir kunda bo'ladigan narsa emas, balki bir tushuncha emas, buni eshitgandan keyin tushunib qoladi. Inson o'zida shu ko'nikmalarni hosil qilishga harakat qilish kerak. Bizda mana yurtimizda qadimiy inshaalloh mustaqillik bayrami. Siz mustaqillik bayramini birga mana shu O'zbekistonda kutdingizmi yoki hozir mana yana safarga chiqib ketyapsiz ishga? Qaysi bayramni eslay olasiz mustaqillik bayramimizdan, shu yerda bo'lganingizda, yurtimizda bo'lgan bayramlardan? Yurtimizda bo'lganda endi asosiy katta bayramlarimiz, masalan, mustaqillik bayrami yoki Navro'z bayrami. Ular odatda men chetda bo'laman. Lekin masalan, yangi yil bayrami, ba'zida hayit bayramlari. Unda mana baba safarga chiqib ketar ekansiz, bizani yurtimiz uchun, o'zimizdan yurtdoshlar uchun tilagingiz nima bo'lardi? Men insonlarga qanaqa sharoit bo'lishidan qat'iy nazar, bayrammi yoki oddiy har kungi
har kim o'tayotgan kunini qanaqa bo'lishidan narsa qat'iy nazar, ichki xotirjamlik, sog'lik, salomatchilik kerakdan bo'lardi. Rostini aytsam, men bayramlarga katta e'tibor beraveraman. To'g'ri, bayramlarda nima deydi, o'rni bor, bayramlar insonlarga xursandchilik keltiradi. Bayramlar insonlarni ko'nglini ko'tarib, yor bir odamlar bilan uchrashish imkoniyatlari. Lekin men uchunchalarim bo'yicha bu narsani har kuni qilish mumkin. Buning uchun bayram bo'lishi shart emas. Inson shuni anglab yetsak, har qanaqa sharoitda har bir imkoniyat tug'ilganida shundan maksimal foydalanish mumkin. Endi bizani yurtdoshlar uchun tilaklaringiz. Nima deydi? Endi men qanaqadir tilak bildirayotganda yasama so'zlarni yoqtirmayman, rostini aytsam, ko'nglimdan chiqqan gapiraman. Bemalol. Nima degan bo'lardi? Xursandchilik, yaxshi kayfiyat, xotirjamlik, kelajakka ishonish. Shu oila a'zolari bilan tinch bo'lish kerak. Yurtimiz gullab yashnashini Minnatdorman. Sizga ham bayram shukr muborak bo'lsin. Assalomon yetib oling. Biz doim sizni kuzatib boramiz. Muxlislaringizning savollariga mana ko'pchiligi javob berdingiz. Inshaalloh yana bundan buyon onlayn tariqada ham jonli uchrashuvlar qilmoqchiman. Xohlas, katta rahmat sizga. Rahmat taklifingiz uchun, vaqtingiz ajratib kelganingiz uchun. Rahmat. Sizga hujjatlar Bugun mana hozir ustoz Ulug'bek Yashiyev bilan intervyu qilgani keldik. Siz mana do'stlarsiz, kursdoshlarisiz. Siz bilan ham mana internet tarmog'i orqali falsafiy mushohadalarda gaplashib turamiz. Sizni she'rlaringizni, fikrlaringiz doim menga qiziq bo'ladi. Bugun mana nasib qilgan ekan uchrashib turibmiz. Shu do'stingiz haqida ikki og'iz bolalik chog'laringizni eslab aytib bera olasizmi? Do'stimiz bilan biz 38 yillik qadrdonmiz. Boshimizdan ko'p narsalar birgalikda o'tgan, yaxshi kunlar ham, xursand kunlar ham. Hammaga ham shunaqa do'st bo'lishni istardik. Albatta, do'stlarni uzoq yillarga qolib ketishining sababiyati bo'ladi-da. Bitta to'lqinda fikrlaysizlarmi yoki bir tajribadan birga o'tganmisiz bu do'stingiz bilan? Mana siz ham Kanadada qaysi universitetda dars berasiz? Kanadaning Alberta universitetida. Aha. Do'stimiz bilan yaqin bo'lganimizning asosiy sababi do'stimizdagi samimiylik. Aha. Biz do'stimiz bilan ko'p fikrlarimiz bir joydan chiqadi, mushohadalarimiz ko'pincha bir-biriga yaqin. Balkim bu do'stimiz bilan sohamiz yaqin bo'lgani uchunmi? Keyin dunyo qarashimizdan bir paytda rivojlanib, ko'p joylarda birga bo'lganmiz. Ko'pincha shu hayotiy muammolarni sheriklashib, o'rtoqlashamiz. Fikrlarimiz ko'pincha bir joydan chiqadi. O'sha fikrlar falsafiy bo'lganicha yoqadimi sizlarga? Falsafiy fikrlar ifodalashga ko'proq falsafiy jihatda ifodalaymiz. Lekin oddiy suhbatlarda lekin har xil so'zlar ishlatamiz, endi unisini gapirish kerak yo'q. Lekin mushohada etganda albatta chuqur mushohada yurish uchun bilimni o'ziga ham kengroq bo'lishi kerak. Do'stimiz falsafiy sohada ko'p mushohada yurishadilar. Fikrlari juda yoqadi o'zimizga ham. Studentlik davringiz oltin davrlar to'g'rimi? Mana hozir har yili kelganda O'zbekistonda uchrashasizlarmisizlar? Yo bir yil shunaqa uchrashib qoldinglarmi? Biz do'stimiz bilan ko'p o'qigan paytimizda doim birga bo'lganmiz. Xizmat paytlarida ham birga bo'lganmiz. Undan keyin o'qishni bitirib, ishni boshlagan paytda ham oilaviy, hattoki oilaviy borda keldingiz bo'ldi. Undan keyin tahqiqot qazosi bilan men Belgiyaga ketganman, do'stim Germaniyaga borishgan. Bu yerda bordi keldingiz bu arada ular bilan oldin kelishardi, men ularni oldiga borardim, shunaqa aloqamiz bor edi. Undan keyin mana hozir oxirgi yillarda ancha yana ham bir-birini topishib olib kelishib, bir paytda kelib ketamiz doim. Vaqtni birgalikda o'tkazishga, do'stlar bilan birgalikda o'tkazishga,
boshqa do'stlarimiz bilan birgalikda o'tkazishga maroq o'tkazishga kelib ketamiz O'zbekistonga. Да, күлгіле сауалары маң бұр. Енді бізі көпірі айуал мұхлесілі ештәді. Көпі психологлы, эзотериклі сілі, психология білін чүкір шығылан сілі. Сілін үші каналларыларда сілін ештіп банап көп, нәрсі орген маң. Пашты қана қайындыр саратник бөсеге, қана қайындыр фікірларымыз толқылары яқын роғы. Бәлкен сілін ке мәні фікірларын шәкілләндіру үшіде. Шу фікірларын ішіде, енді айуалларын өзіге қос, бір қана қайындыр сілікті сауалары болады. Hayotingiz davomida bitta qizni yaxshi ko'rib qo'ygan paytingiz bo'lganmi? Bu eng kichik savol. Yoki sevgan qizingiz bilan bir-biringiz bilan bo'lishib, nima sirlashib, deydimi? Shular haqida aytib bering. Bo'ladi-yu o'rtoqlar bitta qizni sevib qolib, do'stligi buziladi yoki do'stligi mustahkamlashib ketadi. Bitta qizni yaxshi ko'rib qo'yganmiz, 80 noto'g'ri bo'ladi, lekin ko'p do'stlarimiz bo'lgan. Umumiy do'stlarimiz. Kursdoshlardan kim sevgansizlar?